qadim zamonda Arashki juda ham kuchli savdogar bo'lgan ekan bir kuni u bir go'zal qizga uylanibdi har kun savdo ishlari bilan bozorga ketar chog'ida hovli darvozasini qulflab xotinini qamab ketar ekan. bu narsa xotiniga yoqmas va har kun eridan unga ishonishini o'tinib so'rar lekin baribir uyda o'tirib ham er ishonchini qozona olmabdi ayol makri 40 tuyaga yuk bo'ladi agar ayol xohlasa filni ustida xiyonat qiladi deb ota bobolarimiz bejiz aytishmagan turmush o'rtog'ini ishonchga kira olmagan xotin oxir oqibat uydan chiqmay aniqrog'i devorlari baland qilib o'ralgan va eshigiga qulf osilgan uyda o'tirib ham erga xiyonat qilish rejasini tuzibdi ayol o'z rejasini mahalladagi sutchi kampir yordamida amalga oshirmoqchi bo'ldi o'sha şey kampir mahalladagi eng kelishgan yigitga ayol yozgan maktubni tutqazdi yigit esa u ayolni erini juda yaxshi tanishini erini rashkchi ekanligini asosiysi uyga kirishni iloji yo'qligini aytdi shundan keyin ayol kampir yordamida yigitga reja yozilgan maktubni yubordi unga ko'ra yigit avval rashk kuchli savdogarni oldiga borishi unga safarga ketayotganini va bir sandiqni unga omonat tashlab ketishini aytishi lozim edi savdogar rozi bo'ldi va ichida yigit kirib olgan sandiqni uyga olib kirib darvozani qulflab bozorga ketdi mana endi nima bo'lishini tasavvur qilavering sandiq ichiga yigitni kiritib uni qulflagan kampir ayolga sandiq kalitini olib kelib berdi o'sha kuni ket tushganida er uyga qaytdi xotin undan bu sandiq qayerdan kelib qolganini so'radi javobni eshitgach eriga o'zingiz hech kimga hatto menga ham ishonmaysiz nega begona buyumlarni uyimizga olib kirdingiz deb so'radi ayol va erini sandiq qulfini buzishga majbur qildi avvaliga shirin hayollar bilan yotgan yigit sandiq qulfini umuman kutmagan odam ochganligini ko'rib karaxt ahvolga tushib qoldi uni ko'rgan savdogarni esa ko'ziga qon to'ldi qo'lidagi bolta bilan endi chopmoqchi bo'lganda oraga xotini aralashdi to'xtang buni hammasini men o'zim uyushtirdim bu yigitda ayb yo'q u ham meni rejamni qurboni bo'ldi gap shundaki sizga men qancha ko'p yalindim ollohdan qo'rqishimni va xiyonat degan so'z men uchun begona ekanligini qanchalik sizga uqtirmay baribir ishonchsizlikda davom etdingiz va darvozani qulflab ketardingiz mana endi o'zingiz o'ylang sizni sandiqni ochishga majburlamaganimda sandiqni esa siz yo'qligingizda mana bu kalit bilan o'zim ochsam nima bo'lardi dedi ayol savdogar hammasini tushundi turmush o'rtog'iga nisbatan ishonch tuyg'usi uyg'ondi va unga yanada ko'p mehr qo'ydi ularni muhabbatlari yanada mustahkamlandi keyin esa savdogar ayolini qanchalik suygani sari uni yanada qizg'onib rashki ham ortaverdi lekin unga ishongani uchun darvozaga qulf solmadi